Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi yangi obunachilarimiz. Akalar, bugun mana hafta kuniga 7-fevral 2026-yil mana biz Namangan tumani Tepaqo'rg'on shu arzonchilar qo'ydi. Yaxshisini olib keladigan arzonchilar o'sha biz mashhur Tepaqo'rg'ondamiz. Xo'sh, mana bugunga yirik-yirik gigant soliqlarimiz kelgan ekan. Mana bugun biz mana shu Abrorjon ukamizni oldiga keldik. Kerak yo'q aka, yaxshimisiz aka? Zo'msiz Abrolbek? O'zingiz yaxshimi? Charchamay. Ha, rahmat. Bugunga qo'ylar zo'ridan keldi aka, obunachilarimiz o'ta yengil. Nech partiya chiqadi? Bugunga bir partiya chiqadi, pulini yengil qilib beraman. Soni nechta? Soni 34 ta. aka. 34 ta. Xotirjam tanlab olishga yo'q. Hammasini olib so'radi. Bo'ldi, gap yo'q. Lekin qo'ylarda haqiqiy yiriklari kelibdi Abrolbek a. Ha, yaqin bo'g'oz aka, ko'p. Haqiqiy mana buni mana o yelinlarni qaranglar mana. Yelinlar, hammasini yelinlari osilyapti. Gap yo'q. Yangi qo'ylardan Xo'sh. Soni soni 34 ta. Mana o yelinlarni qaranglar mana. Osilib osilyapti yelinlar akalar. Qo'ylar bitta bundayroq yo'q, hammasi. Haqiqiy. Xo'sh, bularni yosh oyliklari qanaqa endi? Yosh oyliklari Abrolbek? 4 tishgacha aka. 4 tishdan 6 tishgacha. Ha, gap yo'q. Lekin qo'ylar haqiqiy gigant qo'ylar ekan, ha, yirik qo'ylar ekan Abrolbek a. Olib yuraman degan odamlar siz qo'shaveradi. O, buni qo'ylari qaranglar, o. Mana ayig'i bilan olib yurganlardan kelibdi-yu, ha. Ha, aka, bular Mana shu oq tushangchi, mana shu bodom gul tushangchi. Vah, o'ta choros ekan, ha. Ha, O, buni oqni qaranglar. Mana. Haqiqiy dumbalar zilzilada o'tagan aka. O, tishlarini ko'raylikchi, o tishlari ham mana to'rtta, Tishi ham yosh to'rttadan aka. oltiga o'tyapti ekan. Qo'yavering bo'ldi. Oh, mono qo'ydi qaranglar mana. Noyob variantidan deydi-yu mana. Mana, o qaranglar. Yilini qaranglar. To'y to'y deb turibdi aka. Og'izlarini qara. Unaqa sifatligi bitta keldi aka. Qatdan topaman buni deydi-yu. Qo'yavering bo'ldi. Bilan tovush oson bo'lmadi aka. Lekin qo'ylar mana hammasi yilin tashlab qolibdi. Shunga yarasha Yirik bittadan yirik like qo'ylar aka. bosib qo'yish obunachilarimiz aka. Kanalimizga yangi obuna bo'lib qo'ysa-da, Qo'ylarni hali ko'pak kelaman aka. kanalda faqat o'zingiz chiqib turasizmi endi Abrolbek? Chiqaman aka. Ha, gap Obuna yo'q. Qo'yishsa bo'ldi. Narxi Gap yo'q. so'radi aka. Lekin yirik qo'ylar kelibdi. O, mono qo'ydi qarang mana. Ayig'i bilan olish yurgan qo'ylar ekan haqiqiy. Uzun qo'y aka. O, yelinlarni qarang mana. Bitta tishini ham ochib ko'rsatasizmi buni yana obunachilar qari ekan deyishmasin. Yo'q, qarima. O, ana yangi olti tish mana. Voh, gap yo'q haqiqiy. Qo'ylarda zo'ridan kelibsa Abrolbek haqiqiy bor-u. Havas qilgan odam bitta laykni tirs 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 qilib qo'yinglar. Xudo xohlasa kanalimizga yangi obuna bo'lib, laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursang, xudo xohlasa narxini arzon-arzon qilib chiqarib beramiz shu kanalda. Mana shu Abrorjon ukamiz yo'lda qilib chiqarib beradilar. Xo'p, endi Abrolbek bular qachon yetib keldi? Bular kecha yetib keldi aka. Kecha yetib keldi. Bir kun. Yeb ichishlari yaxshi ekan? Hop. Ko'rib olishaveradi xotirjam. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xohlasa yeb ichishlarda muammosi yo'q. Muammosi yo'q aka. Xo'ra, o'ta Qo'ylar xo'ra. haqiqiy- Xo'rani ham yeb qo'yilyapti. Lekin yirik qo'ylar ekan Abrolbek. Menga yirigidan kerak, soliqda lideri kerak menga degan obunachilarimizga mana akalar yetib keldi yangi partiya. So'radi, xotirjam. Qo'ydi mana ko'k variantimi, oq variantimi, pushti variant hammasidan bor ekan. Akalar mana telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, lekin qo'ylar haqiqiy yirik qo'ylar ekan. Xo'p, endi Abrolbek bo'ylari qanaqa bo'lardi? Bo'ylar o'lchab ko'rsatamiz aka. Bo'ldi. Qana ko'rsating ana shu. Metr bormi? Metrda akanglar. Metrda akkancha aka? Bo'ylari 85 plyus ekan Abrolbek aka. 90 ga yaqin. Qo'yavering. Bo'ldi, bunisini o'lchanglarchi. Bo'ldi, mana. 85 80 plyus ekan. 85 kichkinalari 85 ekan. Kattalaridan o'shancha endi Abrolbek. Mana akalar yerdan 90 santimetr ekan, lekin o'ta yirik qo'ygan. Abrolbek ushlab turingchi, mashina ushlab turingchi. O, qarang. O'ta yirik qo'ygan. O, yelkalarini qarang. Duvol bilan teng, ha. Bolani ham zo'r beradi. Buni qo'ydi. Mana qo'lim qarang. Qo'lim 23, qo'lim yetmayapti mana yelkasiga. Haqiqiy udor qo'ylar ekan lekin. Mana. O, 90. Bo'ldi, qo'yavering. Abrolbek Past 85. 85 90 ga olishaver ekan, ha? Ha, bo'ldi. Obunachilar, lekin mana shu bilan mehnatga bitta laykni qizartirib qo'ying, obuna bo'lib qo'ying. Qo'yni zo'rlardan chiqarib beradi, xudo xohlasa mana shu bilan. Lekin qo'ylar ham haqiqiy yiri-yiri qo'ylar ekan. Nasl qilib qo'yni ko'paytirib yuraman degan odamlar aloqaga chiqsin, xudo xohlasa ishini bitiramiz. 4 tish, 6 tish variant ekan. Bitta, ikkita, 8 ta tishi chiqishi mumkin ekan. Ashqa o'shancha birodarlar, mana shu qo'yni o'ta yaqin qo'ygan mana shu. O'zi hammasi ham yaqin ekan, o'sha. Hammasi yaqin aka bular. Oh, mu qarang mana. Yelinni qarang. Kasada bo'lyapti. To'y to'y deb turibdi ekan mana. Qo'yavering bo'ladi, birodar. Qo'ylar lekin haqiqiy yaxshi qo'ylar ekan. Xo'sh, Abrorbek, u deymiz, bu deymiz, oxiri boru narxiga to'g'ri kelyapti, uka. Aka ko'ryapsan, 8 million, 9 milliondan ham chiqyapti. Lekin to'g'ri 8 millionni qo'yilyapti ham. Lekin kanalimiz yangiligi uchun o'zingiz ham yangisiz, kanalimiz ham yangi. Xudo xohlasa. Aytdim aka, narx tozdan qilib beraman dedim. 8 milliondan ham qo'yyapmi? 7 million 600 mingdan qo'yib beraman aka. 7 million 600 demang, 7 million pastda chiqarib bering Abrorbek. Aka, o'zi yaxshi narx aytdim. Bo'pti Abrorbek, kelishtirib aytingchi, necha puldan qilib berasiz? Qo'lni bering aka. Xo'p. 7 million 300 ming so'mdan obunachilar ketaveradi bir joyga. Abrorbek, men bitta gapiraymi? Mayda chuda qilmay deb turing. 7 millionni bir joyga bo'lsa obunachilar hammasini olishadi. Mana barakasini bersin. 7 milliondan. Mayda biz ham o'zi yaxshi narx aytdim aka. Yo, to'g'ri, lekin to'g'ri Abrorbek, boshqa kanallarda mashinalar chiqyapti. 8 million ham chiqyapti. Lekin sizda mana xudo xohlasa arzonligi uchun Abrorbek mana xudo xohlasa chiqaryapmiz. Qo'ylar yaxshi, yirik qo'ylar ekan. Kichkina qo'ymas ekan Abrorbek. 7 milliondan bir joyga bering. Dastavkasini qilib berasiz. Samarqandgacha qilib beraverasizmi dastavkasini? Dastavkasini Abrorbek Samarqandgacha qilib beraverasiz? Aka, qo'yni oldim deyishimcha shipiri bo'lsa yetkazib beramiz aka. Tamom. Ha bo'ldi, xudo xohlasa Abrorbek, qo'ylar lekin yaxshi qo'ylar ekan Abrorbek. Bu qo'ylarni qarang. Dumbarazizlar ponni kelgan, cho'tki qo'ylar ekan. Buni ichida lekin 9 milliondan ham bermaydigan qo'ylaringiz ham bor ekan, lekin Abrorbek. Aka, borsa ikkala plyuslari bor aka. Bo'ldi, bo'ldi. Abrorbek bir joyga bo'lsa mana 7 milliondan bering, tavakkal. Aka, qo'lni bering aka. Men ham maydalashmayman. Laykni bosib obuna bo'lib qo'yishsa bari Ha. 7 million 200 ming so'mdan ketaveradi aka hammasi. Optimga. Bir joyga bo'lsa. Bir joyga bo'lsa ketaveradi. Bo'pti, bunday qilamiz yo'qsam. Sizniki ham emas, bizniki ham emas mana. Shuncha tortishga yana tortishamiz. Obunachilar tarafimiz endi 7 milliondan 100 mingdan adad turing. Abror 7 million 100 mingdan Samarqandgacha yetkazib berasiz. Kommentga otangga rahmat deb qo'ysa ketaveradi Hep aka. barakasini bersin. Ketdi mana obunachilar 7 million 100 mingdan dastlabkasini Samarqandgacha qilib berishadi. U yoq ham kelishamizmi? Yo'q, ham kelishamiz aka. Ha, Xotirjam gap telefon yo'q, qilish gap yo'q. Mana shu bilan mehnatiga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa zo'r-zo'r qo'ylar kelganda ulgurib qolasizlar akalar. Mana qo'ylar qaranglar, yirik-yirik qo'ylar keldi. Xudo xolasa telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bugungi shu bir partiyamiz soni 34 ta, narxlari 7 million 100 mingdan bir joyga ketdi. Xo'sh, bo'ylari 85-90 gacha telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Shu Abrol ukamizda. Xudo xolasa oxir partiyamiz Abrolbek. Og'ir partiya Ha. zo'rlaridan. Xudo xohlasa mana akalar qilgan mehnatimizga qadrlab bitta laykni bosib obuna bo'lib qo'yasizlar xudo xohlasa. Sizlar bilan ko'rishguncha xayr deb qolamiz akalar. Video yoqqan bo'lsa bitta laykni bosib obuna bo'lib qo'ysangiz esdan chiqmas akalar. Bunaqa zo'r-zo'r yaxshi-yaxshi bo'g'oz qo'ylar kelganda ulgurib qolasizlar akalar.